Hey yo, what's up, bolalar bilan men Mayro Uz va Hayro uzma. Bugungi videoda biz Tezroq uxla. Uyqudamiz. Yana Uxla, ikkinchi. Uxla. Ikkinchi. Hozir uxlang. Hozir. Rahmat qo'ygan yonimga. Hozir men bosolmayapman. Hozir. Men nega uxlaganman? Men uxladim. Uxladim. Mana senga. Ma. O'yinni qo'y. Men chapki o'y topgan edim. Men sendan ham ko'p topdim. Bir o'yindan o'tdim. Men ko'ramiz. Ey, nega dimsan? Hajmada ye uyqu kerak. Yo'q, qo'ymayman. Bolalik zo'r bo'lardi. Qolsam yugur otam kelardi. Qorga qulab qochardim. Jahl qilsam hamma kulardi. Bolalik. Bolalik, bolalik bo'lardi. Do'stlar, meni tug'ilgan kunim ham yetib qoldi. Obuna bo'lib tashlayin. Menga sovg'a, eng katta sovg'a obuna bo'lishinglar. Meni tug'ilgan Mayro obunachilari, obunachilari. Men Hayro uzma. Meni tug'ilgan kunim 11 avgustda. Bugun ham tug'ilgan kunimni Minecraftda olamiz. Men to'y qilmayman balki. To'y emas. Sen qilasan. O'zing qilasan, sen tug'ilgan kuning. Men tug'ilgan kun qilaman. Xolos. 3 kun chidamli. 3 kundan so'ng kelinglar. Obunachilar. So'x tumanidamiz biz. So'x tumanidamiz. Toshkent City'de. Sen nimaga So'x tumani deyapsan? Hammani aldab. Aldoqchi odamman-da men. Mol. Mana buni sen mol. Buni seni qilich bilan savalayman. Senga aytganim yo'q. Ye, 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 ye. Obunachilar, videoni to'xtatib turaman, keyin uyimni ko'rasizlar. Ana videoni boshladik, obunachilar. Sen nima qilyapsan? Uyimni даже qurib bo'ldim. Mana eshik. Qani Bu eshik? yerda. Qani? Ha, Kirma uyga, hali bet bit bo'lmagan. Bu obunachilar meni ko'ringlar. Menikini. Ana. Ana, mana bu meni Mayron yaxshi bo'ldi. obunachilari. Menga tez aytib qo'yinglar qanaqa. Mana ichini ko'ringlar, obunachilar. Zo'r bo'ldi. Mana. Sizlarga ham maslahatim shunaqa uy quringlar. Seni yana qavat bo'lma, ikkinchi qavat. Ha. Kirma hali. Kirsam nima bo'pti? Na, kirma. Na kirma nima degani? Na kirma. Obunachilar, meniki zo'rmi yo'q, buniki zo'rmi? O'z izohlarda yozib qo'yinglar. Be. Savka. Mana obunachilar, ana u endi gapirmaydi. Nima bo'ldi, obunachilar? Buni biznikini qo'laylik. Birinchi manikida. Marhamat kirish. Bu. Ana zo'r bo'pti-yu, lekin mayli. Mana bu maniki. Mana bu shaniki. Bo'ladi, men Kel, obunachilar. obunachilarimdan ko'rsat. Hozir. Chaq chaq ha chaq. Qani kompyuter? Bu Qani? yerda kompyuter yo'q. Bu yerda Bu nima maza balo bu? qilib, ko'chani tomosha qilib o'tiramiz. Bu nima balo? Yomg'ir ham yoqdi. Bu nima? Bu nima? Televizor, televizor. Televizor. Yo'q, bu televizor bo'lmaydi. Yugur, yugur, yugur. Yomg'ir yog'yapti. Bu menikiga. Bu yerda nima bor endi? Ichida qilich esimdan chiqib ketdi-da. Endi buni ana unday qilaman. Gilam. Hali maniki. Meniki hali bo'lmadi ya, gilam. Gilam qilaman. Hozir bir minut. Men gilam. Obunachilar, men gilam qilaman. Gilamdan o'tib ketdi. Mana qora qora qora. Qora qora qilamiz. Mana tezda qo'yib tashlayman. Narsalarimni 2 soat kutdim mana shuni. O'z qo'limda. Shu yerda to'xtataman.